Алейхим ашалом. Рахман, Шалом. Ишсана. Алло. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Сизларда ijaraga beriladigan joy bor ekan. Ha, ofis bor. Bor. Ha, shuni ko'rib bir gaplashsak, agar mavoda bizga ma'qul kelsa, shuni olmoqchi edik. Mayli. Qachon kelmoqchisiz? Ertaga soat 4 larga borsam bo'ladimi? Soat 4 da qiladigan ishlar bor edi. Mayli. Soat 4 ga keling, faqat kechikmang. Xo'p, xo'p, bo'ldi. To'rga yetib boraman unda ertaga. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar, o'tiringlar, o'tiring. Meni so'rab bir yigit kelmoqchi edi. Hech kim kelmadimi? Yo'q, hech kim kelmadi. Ya hali. Mayli, vaqt bor ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Bir yigit kelmoqchi edi, kech qoldim deb o'ylabdim-da. Ay, qaragin endi. Birovni kuttirib qo'ydim deb shoshib kelayotgan edim. O'zi birovni kuttirish, birovni vaqtini zoyi ketkizish yomon narsa. Bugun soat 4 yarimda tadbirkorlar bilan uchrashuv yuz bor edi. Eslatib qo'y degandim. Ana. Yaxshi esimga solding. Mana qarang, bu yo'q endi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men kechagi bo'laman, ofis masalasida sizga telefon qilgan. Shunaqami? Soat nechi bo'ldi? Ha, soat 4 15 mi dedi? 4 15. Necha kelishuvding? 4 gami de? Ha, 4 ga yo'l-yo'lakay ozgina ishlarim chiqib qoldi. Qarang-a, sizni ishingiz chiqib qoldi. Biz bu yerda kutishimiz kerak. Siz uchun bu vaqtni qadri yo'qmi? Sizga ofisni ishonib topshirib bo'lmaydi. Yo'q. O'zingizni-ku vaqtingni qadriga yetmas ekansan, boshqalarini vaqtini o'g'irlashgan nima haqqi bor? Boshqa vaqti muammo.